yoqdimi? Bu sizlar bilmagan mani yoshligidagi qirralarimiz. Endi bo'lsa sizlarga o'zimiz tanishimizdan davom ettiramiz. Uyimiz 3-qavatda joylashgan, narx navolar manzilini bo'lsa videoni oxirida aytamiz. Asosiy ishudan kirvostirib, stroyni mebellari qilingan tayyor shkafgacha. Birinchi xonamiz bolalar uchun yotoqxona, radiatorlar yordamida isitiladi. Ikkinchi xonamiz bo'lsa 3x5 o'lchamda kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Akfa romlari o'rnatilgan, radiatorlar yordamida isitiladi. Televizor uchun antennalari hamma narsa qilingan, tayyor kirib yashasangiz bo'ladi. 3-chi xonamizga o'tamiz. 3-chi xonamiz bu 3x5 o'lchamda, yana bitta zal qismimiz, balkon qismini yarimini qo'shishgan 4-chi xona sifatida bemalol foydalanib bolalar uchun yotoqxona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Zaldan chiqamiz, uzun koridor orqali yurganingizda umumiy hojatxonasi, yuvinish xonasi shottozda joylashgan, aksessuarlari to'liq qilib o'tilgan. Oshxonamiz hamda balkon qismi kuchni nabor hamma narsasi tayyor qilingan, har kungi nonushta qilib o'tirish uchun joylari ham bor. Joylashgan joy Olmazor tumani Qoraqamish 1-to'rda 4 qavatli domni 3-chi qavati 71 kvadrat 3 xona planirovka. Narxi bo'lsa 73500. Aynan shu uyi sohibiga aylansangiz, kalitini shaxsan mendan olasiz.